Mana har kimga kerak bo'lgan 7 ta foydali usul. 1. Favqulodda chiroq tayyorlash. Tuxum po'chog'ining yarmiga qum soling. Ustiga ozgina yog' qo'shib vata tiqing, u kichik chiroq kabi yonadi. 2. Yangi kiyimdagi yorliqlarni yirtmang. Ipni 2 bonkuk orasidan oldinga va orqaga o'tkazing. Yorliq izsiz chiqadi. Kiyimni qaytarish mumkin. 3. Krandagi filtrni olib tashlash. Kranga ip bog'lab, tayoqcha yordamida burang va qaytaring. Filtr tezda yechiladi. 4. Ipni ignaga oson kiritish. Ipni igna atrofida o'rab, qisqa uchini torting, ip o'z-o'zidan kiradi. 5. Tuxum yoki suyuq mahsulot pichoqqa yopishmasin. Pichoqni namlang, hech narsa yopishmaydi. 6. Plyonkaning uchini topa olmaysizmi? Barmog'ingizga rezina band o'rab, rulon bo'ylab yurgizing, uchi ko'rinadi. 7. Butilkani olib yurish usuli. Eski uslub. Tugunni bo'yniga bog'lab olib yurish qulay va xavfsiz. Qaysi birini 10 yil oldin bilganingizda foydali bo'lardi?